Va. Che? O'zim eski joyimdan qo'ymasin. Bolla. Ha. Qaralaring Titanik cho'kkanga o'xshaydi. Qani? Odamlar. Voy. Odamlar muzlabdi. Tiriklar bormi? Bor, bor. Qani? Hazillashyapman. Ha, samidi. Voy. Odamlarni qara. O, sevishganlar. Men bitta Alisher Uzoq kulib muzlab qopti. Voy. Menga qaralaring. Men bitta begemot muzlab qoptimi? Yo, begemot emas, odam-u. Ha, shukr ekan akan uzr. Qara u, iceberg. Iceberg. Voy. Qara iceberg üstte tiriklar, odamlar bor ekan. Salom! Salom, odamlar! O, galvarslar, ular odamlar emas-ku. Nima unda? Pingvinlar-ku. Salom, pingvinlar! Mana bu qaralaring, bizga qarab mo'shli suzib kelyapti. Yaxshi, qayta qolaylik. Qaytamiz. O'zbekistonga hali qancha qopti? Shoshmang, sirim kechiras, O'zbekistongacha uzoqmi? O'zbekistonga xush kelibsiz. Yetib keldik. Havosini qara musaffoligini. Mevalarini qara shirinligini. Odamlarini xushchaqchaqligini aytmaysanmi? Juda mehmondo'st o'lka O'zbekiston. Shunday o'lkaga hattoki Yaponiya, Amerika va Hindistondan va albatta Fransiyadan mehmonlar kelib, qaza qilib mehmon bo'lishadi. O'zbekiston Million jamoasiga ikkinchi chiqish uchun minnatdorchilik bildiramiz va bizda navbatdagi mehmon san'atkor mavjud. Estradamizning bugungi kundagi yana bir yorqin ijodkori Nihol Davlat mukofot sovrindori Ulug'bek Rahmatullayev. Bemalol qo'shiqlar. Davron Kabulovga ham bitta qarsak chalasiz. Bemalol qo'shiqlarni ijro etishingiz mumkin. Rahmat, taklif qilganingizga rahmat. Men sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Million jamoasiga omadlar, zafarlar tilaymiz. Lekin Davron, bir minutga maylaman, uzr. Endi to'g'ri tushuningda, men hozir Jahongir Fozilxonov ko'rdim, qo'shiq aytayotganda orqada raqslar, bir nimadurlar bor-da. Hop. Endi menga ham bu narsa bor deb o'ylayman. Chunki bitta o'zimni bunaqa taklif qo'yib, yolg'iz chiqarib qo'yish bu noto'g'ri-da, bu. Shuning uchun aktyorlar, aktyorlardan bosh tortyapsiz. Yo'q, bosh tortmayman, baribir endi to'g'rimi mana shu aytayotganingda bir sahnada orqada bir nimadurlar bo'lsa, hech bo'lmasa senga ozgina bo'lsa-da hurmat-da, bir qarsanglar chalib tursa. Masalan. Shuning uchun qo'ldan kelgancha improvizatsiyaga ustasizlar. Orqada nimadurlar bo'lib tursin, bo'ldi. Mayli. Bo'ldi. Klip. Klip sahnalashdi. Jonli, jonli birobir. Bo'ldi. Siz ashulani boshlayvering. Qaysi ashula birinchi ashula? I love you. Hala! Kunlarımda tongulam o'zi, keragim o'zi, keragim o'zi. Didoringda yonganim o'zi, yonganim. Stop. Man, wait. Man, tushunmadim. Man, qo'sizlar. Nima qo'yamiz? Klip dediz, klip qo'yib beraman. Klipda men mehr muhabbatni velosipedga bermaganman. Siz menimcha klipni yaxshi tushunmabsiz. Yo'q, biz klipni to'g'ri qo'ydik. G'oyasini to'g'ridan to'g'ri qabul qildi. To'g'risida, mana bu qizni bir haftadan keyin ko'radimi, yo'qmi? WhatsAppda bolalari qaydaydi, navaralari qaydaydi, qani? Yo, tushundim. Bo'lmasam velosiped yo'q bo'lgan biror bir. Boshqa velosiped. Qo'shiq ayting, menga velosiped aralashtirmanglar, rahmat. Qaysi ashulangiz o'shanga qarab. Sog'inib tonglar otguncha-da, velosiped yo'q. Rahmat. Qarsanglar kam bo'yapti. Balkon!
Alisher Uzoq. Uchrashib daryo bo'yida qo'l ushlashib yurar edik. Majnun tollarning bag'rida shirin xayol surar edik. Sog'inib tonglar otguncha Vay, nima qovsinlar sizlar? Boydan beri. Uchoring, uchoring siz. Bemalol uchoring, uchoring. Yo'q, nima qildi? Mani sog'inib klipda velosiped yo'q-ku, qattan yo'l. Bitta joyda olingan bo'lsa mana qattan yo'l. Yo'q, sog'inibdi. Kimni olib chiqasiz? Qorovul olib chiqasiz a? Qorovul emas, security deng. Security, security qora qilaydi. Demak, u qorovul. Qorovulda olsa fut bo'lmasdan nima hammer bo'lsin, aka? Yo'q. Endi xo'p, nima qilsam aka? Qaysi qo'shig'imda umuman velosiped aralashtirmasa, a, bo'ldi. Bitta qo'shig'im bor, sevgi muhabbatdan ham uzoq. Lekin mehr muhabbat. Qaysi ashula? Ha, baqaloq, chaqaloq. Qanaqa baqaloqlar? Arimaydi ko'zimdan yosh, meva berdi sabru bardosh. Arimaydi ko'zimdan yosh, meva berdi sabru bardosh. Borar yo'limni yoritding. Bag'rimdagi mitti quyosh borar yo'limni yoritding. Bag'rimdagi mitti quyosh ko'zlarimning qarosisan, yuragimning sadosisan. Ko'zlarimning qarosisan, yuragimning sadosisan. Sen bilmaysan bolaginam, sen dadangni dunyosi. Sen bilmaysan bolaginam, sen dadangni dunyosan. Chaqaloqlar, qo'rchoqlar, qo'zichoqlar, o'vinchoqlar. Erib bitti yuragimga kemir yotgan ohuohlar. Chaqaloqlar, qo'rchoqlar, qo'zichoqlar, o'vinchoqlar. Erib bitti yuragimga ezar yotgan ohuohlar. Stop, stop! Nima qilyapsizlar sizlar? Uyaltirib tashlayapsizlar, chaqaloqlarni menga nima beryapsizlar? Birinchidan, aka, to'g'ri yurish kerak. Nima deganingiz to'g'ri yurish? Men to'g'ri yurib to'g'ri keldim, lekin xo'p, mayli, chaqaloqlar ham men. Men velosiped nima qotdi? Boy kelishdiki, velosiped yo'q bu klipda. Yo, endi bitta narsa-da, bu chaqaloqlar haqida to'g'rimi? Chaqaloqni roddomdan olib chiqish kerakmi? Kere, endi men qattan hozir sizga istiqlollik sahnasiga 221 Mercedes top beraman. WhatsApp top chiqurasiz endi. Xo'p. Qo'ymasam nima qilamiz? Bo'pti. Mana bunaqa qilaylik. Velosipedni yaxshi ko'rasizmi shunchalik deyman-da. Ha. Shu velosiped bilan bog'liq bitta hozir qo'shiq aytaman-da. Xo'p. Velosiped degan. Velosiped emas. 28 degan. Yo'q, chiqib turing. Nauchi buzuras. O'sha qo'shig'im to'g'ri keladi. Bo'pti, o'shanda yiqilsin. Bemor qo'shig'im. Ha, yiqilsa bemor bo'ladi. Bemor bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Eshitamiz. Bildiroz qasidalar bilan davom etamiz. Qani kechamiz. Naqlayman dili bemor, mana sen masu go'zal yor. Bilmadim kimda ko'ngli bor, mana sen masu go'zal yor. Naqlayman dili bemor, mana sen masu go'zal yor. Vay, stop! Endi nima bo'ldi? Endi yiqilmadim, endi tushunmadim. Shuncha yiqilib, yiqilib endi uchib ketishni qarayman. Ha, buni sababi oddiy, aka. Uch marta yiqilgandan keyin hech bo'lmasa 4-sini o'rganib oladi, uchishi. Ya, xullas, men tushundim. Xullas, Zoran Kabulovga qarsa ishlarni kuzatib bormasak bo'lmaydi hozir. Chetga chiqib turing.
من سیزم ایشتمگن کلیف هم قلامه دیگم تا خوشه قیده من کلیف کریم هست بول آدم لنوزه تصور قاورسن بو کلیفی لدن کیچی و خوشه غلط رو بخواد من اولوغ بکرم با دوبایم شکر لگه اسرائیل بلدر از خرسه ایشده سوزبکستان در خزمت گوست کنم سرخمان اوزبکانه نقطه دوه تقدیم تده Qilgan bo'lsangiz bizani kechiringlar. Davron Kabulov, million jamoasi, Guldiroz qarsa ichalasiz. Rahmat, boringizga shukr. Ulug'bek, rahmatullayev, minnatdorchilik bildiramiz ishtirok uchun va sizlar odatda tanovul vaqtida bo'lganidek, birinchi, ikkinchi taomlardan keyin desert tortiq etilganidek, hozir sizga kichik bir ajoyib chiqishlarni taqdim etish ishtiyoqida bo'lgan ijodkorlarni badiiy sahnamizga chorlash arafasida turibmiz. Aniqroq aytadigan bo'lsak, million jamoasi, million oilasining yangi a'zolari. Gap yo'q, trio olqishlar ostida qarshi olasiz azizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Qarshingizda gap yo'q triosi. Bilasizmi, hammamizni o'zbek kinolarini sevib tomosha qilsak kerak, to'g'rimi? Biz ham kecha bozorga tushib bolalar bilan diskosi, ichida 16 ta kino bor ekan. 16 ta kinodan 8 tasida Muhammad Iso Abdulxayrov, 8 tasida Murat Rajabov o'ynagan ekan. Endi ana 16 ta Alisher Uzoqov o'ynagan kinoni gapirmayman men lekin. O'shanga hozirgi shu sevimli aktyorlarimizning so'zlaridan foydalanib, ya'ni Muhammad Iso Abdulxayrov hamda Murat Rajabov so'zlaridan foydalanib, hazil qo'shiqlar yaratib keldik. Bitta olqishni olsanglar bizni boshlasak. Rahmat. Jan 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 bo'chalar, betamon zo'r
gitti gülü. Bu köçeden başka ötmeyin. Ekip koyamız. Kokarıp çıkmayın tanım. Şermandanın hidi kele yaptı. Yaraş. Tez kız odunu yaraşların. Sen gelme yaraş. Siz oldun parkentte uzun teri varın ki yine Paris gibi varız. Doğru mu? Sen koy makinen öde. Sen sürüver bekle. Yotlabalam alang olup mayda mayda kadam bozar. Yürek gelar gozal pari gozallikke tole koşup. Hey, meni kare hey. Hey, kattaların kim idi? Meni çakırken. Bunu kara kattaların ahvalını kara. Yerden sana sen bir belli çıkmaydı. Çap ketken. İskemiz bu gaplanı. Akamakası.
Qani qibilasan sen o'zi? Ey, jonim ketyapti, sanlar mingir-mingirlaring, kuching uyg'uning bo'lsa. Ya ko'nglingni ko'chasiga qo'tir jamashur sen. Tegirmonning charx palagi aylansin, aylansin. Hayron ko'zli yor yuragi yuragimga boylansin. Emaki bo'lib ish qani? Bo'lo? Mana bo'ylarim. Avvalambor iliq kutganingiz uchun kattakon rahmat. Qarshingizda gap o'tiryapsiz bo'ldim. Gap yo'q, Triosa. Omadli debyut bilan tabriklaymiz. Million jamoasi vakillari ayni damda o'zlarining 3-chi chiqishlari uchun tayyorgarlik ko'rishayotgan bir paytda e'tiboringizni bir narsaga qaratmoqchiman. Xalqimizning maqollari ko'p, naqllari ko'p, irimlari ko'p. Kerak bo'lsa ham, kerak bo'lmasa ham irimlarni ishlatishga odatlanib qolganmiz va bularni agar ma'nosini to'g'ridan-to'g'ri tushunadigan bo'lsangiz, e'tibor berganmisizlar, g'alati manzara yuzaga keladi. Oddiy misol, qizi bor uy karvon saroy, to'g'rimi? Faraz qiling, qo'lingizni tuyalar yuribdi. Eshingdagi savdogarlar, Buyuk ipak yo'li siz yuzdan o'tgan. Yo'q, holda turadiganlar mayli, domda yashaydiganlar nima qiladi? Tuyalar podyezga chiqib olgan. Bu yerda damkom xunob. Mahallaning dabdalasini chiqarding, qiz o'stirmang, har narsa bo'lgan. Tag'a supurgini turg'izib qo'ysa, nima bo'lar ekan? Palakat bo'lar ekan. Baraka toping. Palakat bo'larmish. Yotqizib qo'y. Ko'rpacha yozib ber, spalniga olib kirib yotqiz. O'zing yerda yotsang ham palakating ariydi. Iloji bo'lsa nariy mahalladan uchastka olib, alohida qilib chiqarib yuborgin supurgini. Palakat nimaligini bilmaysan. Nimamish, amma keldi, hamma keldi. Uyga charchab kelsangiz, hamma kelib olgan. Cristiano Ronaldo televizor ko'rib o'tiribdi. Jennifer Lopez choy damlagan. Hojatxonada Mikhail Saakashvili. Mashti o'tirgan hamma o'sha odam uyida o'tiribdi-da. 4000 kishi. Balkondagilar ham o'shatda. O'shatda ham balkonda sila topa qildi. To'rda mezbon o'tirsa, arzonchilik bo'lar ekan. Uyingizda tepaga chiqib qolgansiz. Endi o'rningizdan qo'zg'alaman desangiz, o'tir joyingga. Sen tashqariga chiqib yotsam, bu yerda narx-navo o'ynayapti. Yana bitta yerim bor ekan. Bolasi tilini tishlab olsa, adasi go'sht olib kelar ekan. Tishla bola. Tilingni tishlagin, tishlagin. Bugun osh qilishimiz kerak. Tilingni tishla. Uyda norin-porin qilingan ko'rib, bola bechora tildan qolgan. Yomg'ir yog'ayotganda quyosh chiqsa, bo'ri bolalarmish. Hayvonot olamini nima aybi bor? Faraz qiling, o'rmonda yomg'ir yog'ayotdi, 4 ta bo'ri sigara chekib o'tiribdi. Hozir quyosh chiqmasa qirilib ketamiz-da. Yaqinda yana bittasini eshitib qoldim. Yiqilib tushmanglar o'rningizdan. Men ham o'zim endi eshitdim, 1 hafta bo'ldi. Qiz bola tog'asiga o'xshasa, baxtli bo'lar ekan. ...18 yoshli qorin qo'ygan tepakal mo'ylovli qizdan baxtliroq odam yo'q bu dunyoda. Chunki u 40 yoshli avtoslesor tog'asiga quyib qo'ygandek o'xshaydi. Uydan chiqib orqaga qaytsa, omadsiz kun bo'lar ekan. Baraka topdi. Prezidentni esdan chiqqan bo'lsa ham qaytmagan. Ya to'g'risi-da, kimki esdan chiqqan bo'lsa ham to'g'ri ketur, omadli kun bo'ladi o'sha san uchun. Nima? Kimdir gapiryapti? Umuman ahamiyat berma. Omadingni ko'rolmayapti chunki u. 1-2 haftaga yo'q ketgan iloji bo'lsa. Bo'shki mushkilana aylanib kelgan. Agar mabodo qaytishga to'g'ri kelib qolsa ham orqa mahalladan aylanib kelganda davoldan oshib tushgan omadni yo'qotib qo'yish kerak emas. Tag'in nima ekan, qishda ichalsa uyiga o'g'ri tushar ekan. Roshan Ermatov uyi shipshidon.
dan xodimlari nima qilsin endi? 2 marta chorrahaga chiqib keluvdi, uyga kelsa uyini davolay ham yo'q, g'ishi ham yo'q, tomi ham yo'q, fundamenti ham uxlatib ketishgan. Shtechal qo'ydi bechara. Bir-birimizga savollar ham to'g'ri beraylik. Uylanayotgan yigitlarga berilgan savollar ahvolini qaraylar. Qizni tegini surishtir deyman. Nima u Volgami yo Jigulimi? Xicho tutsa nima og'irladingmush? Astanovkada xicho tutib qoluvdi, 15 sutka yo bor tiqib qo'yishgan. Yong'oni tegdi uxlasa og'zi qiyshayib qolar ekan. Endi bildim Shohruxxon kechasi qayerda yurganini. Yana nimamush? Bolani siydiga dorimush. 4 ta bolalilar apteka ochib olgan. Bechara hali 3 yoshga to'lgani yo'q, kuniga 400 litr kapilnitsa ishlab chiqaradi. Kipriga to'kilsa, nima edi? Sog'inadi. Ha, kimdir sog'ingandanmish. O'g'il armiyada onani kipriga qolmagan. Buvisi rahmatli yaxshi odam edi, o'shanga butun oilani kipriga yo'q. Tag'a quloq qizisa, kimdir g'ibat qotganmish. Birinchidan shapkani yechib qo'y. Ikkinchidan, agar g'ibat quloqiga qarab bo'ladigan bo'lsa, bechara artistlar nima qilsin? Ozodbek Nazarbekov quloqida choy qaynatsa bo'ladi. Munisa Rizayeva uyiga pajarnik chaqirgan quloq qisib ketayotgandan. Rayhon Xaladinniyda, Yigitali Marazilniyda. Yo'q, o'zingiz o'ylanglar, qatta ko'rgansizlar, quloqi yo'q ichi uchun. Xullas, agar irimga amal qilaman deydigan bo'lsanglar, bola tildan qolgan ona buyoqda kipriksiz o'tiribdi. Rosha Ermatov uyi bo'mbo'sh, Xaladindagida Rayhon bilan Yigitaldan boshqa hech narsa yo'q. Lekin 18 yoshli qorin qo'ygan tepakal qizdan baxtliroq odam yo'q bu dunyoda o'rtoqlar baribir. Va mana shu narsalarga amal qilmasligingizni so'ragan bo'lardik. Endi irimlarning ham yaxshi ma'nolari bor. Ularni albatta to'g'ri yo'lda ishlatasiz degan umiddamiz. Qabul qilasiz. Million jamoasidan 3-chi chiqish. Bugungi kunda zamonaviy qo'l telefonlarining deyarli barchasida kerakli fayllarni saqlaydi, ya'ni saqlash imkoniyati va udalits, ya'ni o'chirib tashlash imkoniyati mavjud. Xitoylik tinib tinchimagan olimlar esa yangi odamni xotirasidan bevosita yoqimsiz xotiralarni o'chirib tashlash va yangidan yangi sarguzashtlarni yozish imkonini beruvchi apparatni o'ylab topishdi. Tomosha qiling. Mana, xo'sh kiraveringlar, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ya assalomu alaykum. Keling, aka. Kallam anu kino kliplarga to'lib ketdi, shunga o'chirib yangilab berdim shuni. Kalla? Aka, u qo'yda kalla bo'ladi. Bizada miya, a? Kallangiz ishlaydi lekin bari. Ma'ni kallangizga keyin ko'p gapiraman. Xo'sh. Mana yoshliklarga kiramiz. Kiring, yoshlikka kiring. Xo'sh. O, yoshlik bo'lni qishloqda o'tgan ekan, a? Ha, mazza bo'lgan. O'chirmang. Mana 8-9 da men bolalar bilan tovuq pishirib kino ko'rardik. Xo'p. Tomi jerilar hammasini o'chirib tashlang. O'chirib tashlang, o'chirib tashlang. Xo'p, xo'p, mana. O, mana men bitta talaba ham bo'lgan ekan. Ha, talaba bo'lganman, o'chirib tashlang. Endi nimaga? Itdek qiynalganman, o'chirib tashlang. Xo'p. O, u baliq ovga ham borgan ekansizlar? Ha, kursdoshlar bilan baliq ovga borganmiz, mana. Ko'rinchi baliqlar qanaqa? O, men baliq zo'r ekan-a? Ha, zo'r, zo'r. O'sha baliq dadasi kelib hammamizni qalmog'imizni sindirib tashlagan. Tiklayveringmi? Nima, baliqnimi? Ya, qarmoqni. Hazil, hazil. O, domla ham bo'lganmisiz? Domla, o'chirib tashlang, maktabda ishlaganmiz, o'chirib tashlang. Nimaga? O'chirib tashlang. Yo'q, hozir domlani ham o'chirib tashlasam, miyazda hech narsa qolmaydi. Ha, bo'pti, oylik olgan kunlar ham qolsin. Xo'p, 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 xo'p. Mana tayyor bo'ldim. Rahmat, rahmat. Yana nima kerak? Mengami? Nima bor edi? Raqslar bor chot. Ha, raqs bormi? Tashlab beringmi? Bunda vodiycha o'ynab qo'yaman da o'shanga. Toshkentcha raqs tashlab bering. Toshkentcha raqs. Mana. Zo'ru, ha? Yaxshimi aka? Rahmat. Uzr, oxirgacha o'qimayapman. Mana. Bo'ldi, yaxshi, rahmat. Yana nima kerak aka? Toshkent shevasini tashlab bering menga. Toshkent shevasi. Tashang. Xo'sh. Yo, aka, sizni miyangiz qabul qilmayapti-ku o'sha.
Bunu megabayt vasha katta de, aka. A mayli, uyga borib tag'in vodiyda ayamni opada yuramanmi? Bo'ldi, bo'ldi, aka. Ye, kun tartibini tashab beraymi? Kun tartibi? Hop, qanaqa bo'lsin? Ertalab 7 da turay. Hop, mana. Budilnik qo'yib qo'ying. Qanaqa? Birota ashula, yaxshi. Qanaqa ashula? Aldamadim. Sena. Mana, yana nima qilay? Bolajonni ko'rib uxlab qolay. Hop. Hop, 2:30 da turay. 3 da uxlab qolay. Mana aka yana yarim soat qo'yib berdim. Rahmat, rahmat. Mayli aka, ko'rishamiz. Xo'p, следующий. Assalomu alaykum. Ye, salom. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ali miyadan o'chirib tashlab boshqa narsalar. Ha, voy, shotda, shotda. Tashlab degan narsalar bor edi. Bo'ldi, bo'ldi, mana buni boshingizga kiying. Qaray, miyamda bor, O'zbek kino degan popka bor. Ha, mana turibdi. Shu kinolarni hammasini o'chirib tashlang. Ye. Nimaga? Ko'rib jonga tegib ketdi, hammasini o'chirib tashlang. Bitta ham jonoq qora bo'lib qolsin. Ha, nimaga? O'zimni kinoyimda. Ha, xo'p. Mana, mana Gollywood degan popka bor. Ha, turibdi. O'chirib tashlang uni ham. Nimaga? Gollywood kinolarni ko'raman, o'chirib tashlang. Ha, xo'p, xo'p. Mana, bas jonoq qora bo'lib Gollywood degan popka tashlab qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Okay, anam lazim miyanda qizlarcha ko'payib ketdi-da, o'shanga ham Dilorom degan popga turibdi, ko'rdingizmi? Ha, ha, ha. Shuni ham o'chirib tashlang, vaqti yerga tegmagan qon qo'rdi. Ha. Bo'pti, mana. Mana, Nargiza degan popga turibdi. Yo'q, Qosim bu yerga tegan, yaxshi bo'ldi. Shuni o'zimga tashlab olsam mayli. Yo'q, yo'q, sizmanmi? Laylo degan popga turibdi-ku. Buni o'zingizga tashlab oling, 3-4 kundan keyin kelaman, bo'lmasa tashlab berasiz yana. Ana. Okay, keyin ana odam zerikib ketyapti, undan ko'ra yaxshi, yaxshi tushlar tashlab bering. Bo'ldi, 1.5 soatlik zo'r tushlar bor, shundan tashlab. Yo, 1.5 soat uzoq ekan-da, ana kuni uxlab ko'rib o'tirdim, charchab uxlab qolmoq, okay? Undan ko'ra 10 minut, 10 minut har xilidan tashlab bering, okay? Bo'ldi, bo'ldi, okay. Faqat iltimos, o'zbekcha, ruscha, inglizchasini tashlang. Nemischa-chi? Nemischaga tushunmayman cho'ta so'zlariga, okay? Bo'ldi, bo'ldi. Keyin ana kuni bitta tush tashlab berdi. Zenga tush, okay, mana u yoqda edingiz. Biz uni bolalar bilan ko'rganmiz-ku. Endi hamma o'shani skechat qildi. Shuni tepasidan ham turibdi, tush deb. Kimdir tushdan ko'chirib olganmiz, nima balo? Ha, endi nima qildi? Bo'pti, okay, rahmat qildi. Xo'p. Следующий. Assalomu alaykum. Ye? Xo'rmi? Keling, okay. Shu nimadir ochibsizlarmi? Ha, ha, nimadir ochdi. Nima bo'ladi o'shanda? O'shanda men bilan kallaga kiyish kerak bo'ladi. Kalla sizda bo'ladi. Yoshlik 20-chi qani? Mana yoshlik. O, Toshkentlimisiz? Bo'ldi, Toshkentda o'tgan ekan yoshlik. Javob o'kin. O, mana talaba ham bo'lgan ekansiz. Chetda o'qiyamiz. Yotoqxonada ham turgan ekansiz. Bilyard o'ynagan ekansiz. Yotoqxonamizda bilyard yo'q edi-yu. Mana bilyard turibdi-yu, aka. O'chirib tashlang, aka, mashinani. Ana. Aka, yengiroq o'zingiz nima taklif qilasiz? Nima misol uchun kerak? Zastavkalar bor aytgancha. Qanaqa zastavka? Sizga o'rnatib berishli zastavka. Uy, qanaqa u? Mana, mana, jiddiy zastavkalar yarashadi-da sizga. O'g'ayni, yuzda tortishib ketyapti-ku. Ey, uzr, aka, mana, romantik, mana. Men seni sevaman. Men seni sevaman g'unchalar. Nima qilasiz, okey? Okey, siz nima qilasiz, nima qo'yib berasiz? Endi o'zim. Men qassobman, okey? Qassoblarga mos bu narsa qo'yib bering. Bo'ldi, okey, bo'ldi, mana, mana. Mana. Men seni so'yaman ariq bo'yida. Xuddi harom o'layotganim buqa misoli. Men seni so'yaman to'yda hashamda. Xuddi ummon bukirayotgan misoli. Bo'ladimi, aka? Bo'ladi. Endi nimalar bor, aka, yangi? Futbol bor, aka. Qanaqa? Germaniya, Angliya futboli bor. Sizga tashab bersam bor-ku. Xuddi shunaqa o'yiningiz. Messiga o'xshab, Aldaba, Cristianoga o'xshab tepib. Ha, Ronidega ham o'ynab olasiz. Yo'q, aka, menga kerak emas. Bir qiz 11 kishi keladi, shularga tashab berasiz, xo'p? Kim? O'zbekiston terma jamoasi. Следующий. Menga qarang. Ko'taradigan qilib qo'ying, iltimos. Bunga texnika kerak emas-u, endi mayli, men. Nima bu? Kiying buni. Qanaqa ikkitasini bittasiga sig'diraman, ha? Kiya qoling.
oyog'iga kiymaydi buni. Baqirmang. Boshga kiyin tez. Yarashdimi? Ha. Zo'r. Mana. Voy. Мен қара, аяғым бас. Аяғым бас. Мен енді тұрсам, аяқ бөлемі ер бас. Енді үйленесіз. Мен қара, мамыны ба мамы? Бұл окей, бұл окей. Мамыны ба мамы? Бұл зор бұл. Мамычы. Vashi zor. Ya, bu nimaligini aytmayman. Mami nima mami? U milisa. Voy bu kalla bu kalla. Rasa qursam ketaman. La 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 la. Cho'yetdi. Yezordiz bor. Nima qildingiz hozir? Bo'pti, voy voy yana boshladi. Xolasi ahmatdi. Nima qildi? Nima qildingiz hozir? Shunasi qilmadim, просто chiq qildim. Men sizdan xafaman. Ey qiz. Qolaysa, amma sizdan qasi. Следующий. Menga gapir, Osmonga. Yo'q, Osmonga. Men senga aytaman, hammani o'g'lan o'g'lan bergan, ancha ko'rganmiz, o'g'lan o'g'lan. O'g'lan o'g'lan. Muomilami? Ha, muomila demaysiz, muomila boshga kiying. Mana muomila. Assalomu alaykum. Akanjonim, yaxshimi? Hadiyat Alloh, osh ko'rdingizmi? Zurka aka, so'ramoqchi edim. Bu qayer muomilasi? Bu Farg'onaning muomilasi. Ha. Aka bu yog'i 5 bo'lardi agar Toshkentni muomilasini o'rnatib bersangiz. Bo'ldi, bu Toshkent muomilasi kerak. Mana. Bo'p, aka. Aka, hozir Farg'onaning muomilasi bilan Toshkentnikini chachishtiramiz, mana. Mana. Bo'lakan. Men armanni. Ey, men qani, men sizni oldiga kelganda maqsad menga ajoyib chiroyli kasb qilib bering. Qanaqa kasb? Oilamni halol ish bilan boqing, peshini terim bilan boqing. Bo'ldi, mana halol ish. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Xudo xonasa kengil kartishka ekanmiz, qulib ne ekanmiz, zo'r bo'lan hammasi bel dabdala bo'ladi lekin. Ey, abiylar aylib ketdi-yu, to'xtatingmi? Ha, hoz, hoz. Mana pauza bosdi. Ey, sal osonroq ish bo'lsin, lekin xalq ichida yuring. Ha, bo'ldi. Bemalol oson. Oson ish bo'lsin. Mana. Oson. Sadaqa qiling, sadaqa. Yulduzlarda bütün sadaqa qilmaydi ammo. Sadaqa qilmaydi. Tirjay o'tirishini sadaqa qilmaydi. Ammo ey, uyatga qo'ydingiz. Boshqa narsa yo'q. Aynaniy. Xo'z, xo'z, xo'z. To'xtatma mana. Mana, mana to'xtatdim. Men qara, shiltashmasman aytdimmi? Shunaqa o'rgangan bo'lar ekan-da. Ha, ha, ha. Iltimos, boshqa ish qilib bergan. Uyalmay, hop shunaqa xalq ichida yuring, lekin uyalmay. Bo'pti, yana ansonim. Mana. Ha? Ulgurmadingizmi, o'rtoq fuqaro? Foydanimizdiz. Ammo remen taqilmagan. Qizil chiroqda o'tdingiz, chey mashinada. Ey, aka nima deyapsiz? Nima deyotganimni o'zim yaxshi bilaman, qani. Shunday holiga qaytarmasam, mana. Men o'zim. Ya, aytamayman. Bo'pti, aka. Men ham sizdan o'g'lim, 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 o'g'lim chiqmay, nima o'g'lim? Buni o'g'lim, o'g'lim, o'g'lim.
Следующий. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Aka mana shu odatimni udalet qilsa bo'lmaydi. Ya udalet qila olmayman-u, lekin boshqa joyga o'tkazib berishim mumkin. Mayli, bo'lsin. Mana buni boshga keyin. Ana. Bo'l, o'tkazib ber. Az, boshqa joyga. Mana. Vaqt qo'ydingiz-a, aka? Ha? Qanaqa yuraman, ko'cha kuyda va naqil, mashinani to'xtataveradi menga. Qiynalib ketaman unaqa. Mana material ulab olsangiz uchasiz. Yo, yo, bo'lmaydi, aka, boshqa joyga o'tsang. Bo'pti, boshqa joyga. Mana. Nima bu? Qanaqa ko'cha yuraman unaqa. Ham nima qildi? Lambadagi o'ynab yuraverasiz. Ham orqada qaraveradi, yo'qating buni. Xo'p, xo'p. Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Mana sim uzilib ketadi hozir. Boshqa joyga umuman. Mana. Sezilmayaptimi? Ya, qattiq sezilmayapti. Qattiq seziladi barmoq uchidan. Aka, yana nimalar bor? Sizda zo'r narsalar bormi? Aka, yurishlar bor. Qanaqa yurish? Shtangislar bor-ku, kachoklar, o'shalarning yurishi bor. Bo'ldi, o'shani yurishdan qo'yib bering. Mana, aka. Aka, unaqa qanaqa yuraman? Mana chiqib ketib qolgan-ku, qiynalaman. Ha, hozir regrovka qilamiz. Ha, kirgizing buni. Mana, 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 mana. Ha. Unda qanaqa yuraman, aka? Qiyin-ku. Ha, shoshmang, shoshmang. Mana chiqib ketdi. Ha, orqaga qaytaring, qaytaring. Bo'lamiz. Ha. Ey, chiqib ketdi, ichkariga o'tdi. Yana qaytaring. Ey, o'yna men, aka, o'yna men. Uzr, mana yaxshilamay qopdi-da, moyini almashtirish kerak. Mana bo'ladi mana, normalni. Yana qanaqa kuchli sportsmenlarniki bor? Voy, aka, u qop ketibdi ichkaridan. Ha, ichkaridanmi? Yuring, menga qo'yib berasiz shunda, hozir. Darvoqa sizlar xush xabar. Hamma yurtimiz Akmal Shorahmedov Janubiy Koreyaning 2013 yildagi eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Barchangizni tabriklaymiz. Bugungi konsertning borishi barchangizga iliq taassurot qoldiryapti degan umiddaman va ayni daqiqalarda yana musiqiy tanaffus qilish vaqti yetib keldi nazarimizda. Qarshi olasiz estradamizga dastlabki qadamlarini tashlashga ulgurgan xush ovoz xonanda Akmal Shamsiddinov qarsaklar bilan kutib olasiz azizlar. Mana shunaqa yo'q xonandalarga ham chapay chalurasizlar, keyin ular ko'payib ketaveradi o'rtoqlar. Yo'q u Akmal Shamsiddinov degan xonanda. Nima sendi bu? Va sizga albatta imkoni boricha sifatli, yaxshi sovg'alarni tuhfa etishni, qolaversa estradamizning yorqin vakillarini taklif etishni niyat qilganmiz. O'zbek zamonaviy estradasining bugungi kundagi eng benazir vakillaridan biri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon Kuylaydi. Rayhonni qattan chaqirib beraman endi hozir men sizlarga o'rtoqlar. Biz eng oson yo'lini topdik. Rayhonni klipiga o'ziga xos parodiya namoyish etishga harakat qildik. Hozir sizlarga Rayhon ijrosidagi qo'shiqqa ishlangan klipni namoyish etamiz. Barchangizga qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Qayerdasan klipiga ishlangan ajoyib nomer qarsaklar bilan qarshi olasiz azizlar. O'zbekona.tv taqdim etadi. Qayerdasan yorim? Thank you.
TV taqdim etadi. Kelasa Rayhonga minnatdorchilik bildiramiz. Ochiqni aytadigan bo'lsak, Rayhon bu konsertda yana bitta ashula ayta qoling, kamroq bo'lib qoldi deyotdilar, biz yo'q dedik. To'g'risi deb zan konsert mana ochilik emas u. Minnatdorchilik bildiramiz ishtirok uchun estradamizning ajoyib ijodkori Rayhon yaqin daqiqalar davomida e'tiboringiz markazida bo'ldilar va hajlar million jamoasi o'z chiqishlarini davom ettiradi. Butun dunyoda tartibni saqlash xodimlari tomonidan asta-sekinlik bilan odamni bir necha daqiqaga hushidan ketqaza oluvchi qurilma elektroshokerlardan foydalanish odat tusiga kirmoqda. Bundan albatta qoidabuzarlar jabr ko'rishadi. Ana endi mana shu elektroshokerning mazasini xonandalar totib ko'rishsa qanday ahvol yuzaga keladi? Shaxsan guvoh bo'lishingiz mumkin. Kliplar yo'q. Elektrokliplar kolleksiyasi. Qay shu qiz chaning xollariga jonim qaqay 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 shu qiz chaning xollariga orqamdan kelyatdim anqay oldimdan bir go'zal chiqdi tomqay Oppan Gangnam Style Gangnam Style op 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 Oppan Gangnam Style yuzin ko'zga sug'am molay hayron nargi oh nargi Nah.
Mirjalol Qosimovni ham O'zbekiston terma jamoasini ham juda ham yaxshi ko'ramiz. Sababi biz juda ham xohlagan edik Braziliya 2004 maydonlarida bizning jamoa ham qatnashishini, ishtirok etishini. Lekin biz ishonamiz kelajakda albatta Mirjalol Qosimov va O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga borishadi. Hozirga aytiladigan qo'shiqni Mirjalol Qosimov nomidan aytib beraman. Yerdan boshimga soldi og'ir bir savdo o'ynadi yomon penaltini ura olmay meni qiynadi Ahmedov Baxtakorda set uchdi qorong'u dunyo yolg'iz man go'yo dardimga malham nesterov yonimda bo'lar ekan Seni deb o'radi yo'q Marol deb qaytib kelmaydi-da. Seni deb o'radi yo'qligimni. Bilasizmi, yigitlar, hozir sahnada hammamiz yig'ilib qolganimizdan unumli foydalanib, yana 4 kishini sahnaga taklif etishni istagan bo'lardim bugungi konsertga. Rosa mehnati singan insonlar sahnani ortida turishadi odatda. Bekzod Komiljonov, olqishlaringiz sadosi ostida. Abduboriy Abduvosiqov, Abdulaziz Qodirov va Bobur Tursunovlarni taklif etamiz. Va azizlar, bir jihat bizni e'tiborimizni tortmasdan qo'ymasdi albatta. Otalik, onalik baxtiga muyassar bo'lgan inson borki, farzandiga yaxshi yetira olmasligi, yaxshi kiyintira olmasligi mumkin, sharoit har xil hammada. Lekin bolasi 6 yoshga to'lgan odamni xayolida qaysi o'qishga bersam ekan, faloncha o'qituvchini yaxshi deyishardi, sinfiga olarmikan degan o'ylar aylanadi baribir. Chunki gap bir shaxsning butun boshli kelajagi haqida borganda, biroz ehtiyotkorroq bo'lish ayb emas. Konsertlarda chiqimiz, odamlarni kuldirganimizga xursand bo'lib yuraveribmiz, shu kungacha ustozlarimizga rahmat aytmabmiz. Bundoq o'ylab qarasa, chunki odamni siroda yuksak bo'lishi mumkin. Juda qobiliyatingiz oshib ketgan bo'lishi mumkin, lekin fidoi bir ustoz, bitta jonkuyar odam bo'lmasa, sizga Lionel Messining qobiliyati ham, Jim Carreyning mahorati ham hech narsa qilib bera olmaydi. Ustozlarimiz bizga shu kungacha kamtarroq bo'l, odamlarni me'dasiga tegma hazilni xalqdan ol deb o'rgatishgan. Tomoshabindan olqiş so'ramagin, agar munosib chiqsang, qarsaksiz qoldirishmaydi deb aytishgan. Lekin bugun ustozlarimizni gapiga
qilmoqchimiz. O'sha ustozlarimizdan Shukrullo Mahkamov va Olimjon Xudoynazarovlardan o'rinlardan bir necha daqiqaga turishlarini so'rab, mana shu insonlar uchun barchangizdan qarsak so'ragan bo'lardik azizlar. Bugungi qadar ishonchingizni oqlash uchun qo'ldan kelgancha harakat qilgan va bundan keyin ham shogird degan nomga munosib bo'lish uchun mehnat qiladigan yoshlar. Hurmat bilan Million jamoasi. Bu jamoani solib muxlislari million, asl do'stlari million, hazillari million, sahnada million. Bu jamoani solib muxlislari million, asl do'stlari million, hazillari million, sahnada sharoitda bahona bor bizda, tabassum uyg'otdi shu uchun labingizda, yaxshi kayfiyat elchilari qarshingizda, tun oling million million. Bu jamoani solib muxlislari million, asl do'stlari million, hazillari million, sahnada million. o'tdi. Ikkinchi uchun soldinglar. To'pim qani yo'qotib qo'ydi. Ertaga ikkinchi kun, uchinchi kun bor. Hormilar, tabriklaymiz. Hormilar, uchinchi chempion bo'lasiz. Видно, что вы старались, дидю. Yaxshi bo'ldi. Juda yaxshi. Sizga yaxshilar. Ancha bo'lmadi. Ishlaganingizda ko'rdim. Yaxshi turdinglar, yaxshi turdinglarmi? Rahmat. Abu, etu dizo oxirida tashab ketasizlar. Nima? Ano, paketimiz. Ha, paketimiz. Tabriklaymiz. Bo'ldi, hali ishlasam. O'zingizga qarshi mana ketgan yuqori. Million, million, million,
İkinci gün, üçüncü gün kaldı. Xudo xolasa zo'r bo'ladi. Xudo xolasa yana kelinglar kutamiz. Million. Million. Oy be. Nigoratsiz. Ya mana nigoratsiz. Vashshi dahshatli. Hali ham mana kulib mana degan qot qoldi chakelarim. Mana men gapiraman mana og'izlarim orib ketdi shu ham ko'rib. Million jamoasiga omad tilab qolamiz. Bundan ham baland cho'qqilarga erishsin. Rahmat. Allamayapsan. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Iloyim bundan da zo'r bo'lib hamaligiga katta-katta rahmat tilab qolamiz. Millionni muxlislarim milliard, vashe trilliard juda ko'p bo'lib ketsin. O'zi ko'pam-u. Yer aholisi uchun emas. O'tajaga. Ana DJ, olgan shuna qo'yinglar mana DJ. Sizlar borsizlar, okey. Kattakon rahmet etmokçumam bizani shunaqa sinov davrida yolg'iz qo'ymaganingiz uchun chunki biz hammamiz qo'rqgan edik. Muxlis kelamikan yangi nom bilan chiqamiz deb. Oxirgi kungacha ham hayajonda o'tirdik. Kelganingizga kattakon rahmat. Har doim birga bo'linglar bizga ham Xudo xolisi sizlarni xursand qilish uchun qo'limizdan kelgan hamma narsani ishga solamiz. Ishonsanglar 4 oy charchog'i hozir sizlarni 2 marta baqirganingizda chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Vallahi malatsi konsert tugadi rahmat hammaga sog' bo'ling.